2024-yil 1-iyuldan boshlab avtomobil shinalarini ishlab chiqarish va import qilishda utilizatsiya yig'imi joriy etilishi kutilmoqda. Mazkur tartib ijtimoiy tarmoqdagi ayrim sahifalarda noto'g'ri talqin etilmoqda. Ya'ni avtomashinangizni balonga o'zgartirish kiritsangiz, ya'ni razmerini kattalashtirsangiz, davlatga pul to'laysiz. Yig'im transport vositasining egasi yoki haydovchidan undirilish aytilgan xabarlar tarqalyapti. Mazkur xabarlar asossiz, noto'g'ri. Avtomobil shinasi bilan bog'liq utilizatsiya yig'imi avtomobil shinasini ishlab chiqaruvchilar yoki avtomobil shinasini import qilish bilan shug'ullanuvchilardan undirilishi belgilangan. Shuningdek, tarmoqlarda endi avtomobil shinasining o'lchamini bir o'lchamdan ikkinchi o'lchamga, masalan, 15 o'lchamdan 16 o'lchamga o'zgartiradigan bo'lsangiz, siz ruxsatnoma olishingiz kerak bo'ladi va 1 million so'm miqdorida pul to'laysiz degan xabarlar ham tarqalyapti. Bu xabarlar ham noto'g'ri, asossiz. Sababi yo'l harakati qoidalarining 3-chi ilovasi, ya'ni transport vositalaridan foydalanishni taqiqlovchi shartlarning 5-4 bandiga ko'ra transport vositasining turiga mos kelmaydigan o'lchamdagi shinani o'rnatib, undan foydalanish taqiqlanganligi ko'rsatilgan. Oddiy qilib aytganda, transport vositangizni turiga mos kelmaydigan boshqa o'lchamdagi shinani o'rnatishga hech qanday ruxsatnoma berilmaydi. Bu shunchaki qoidalarda taqiqlangan. Ayrim shaxslardan noto'g'ri, asossiz ma'lumotlarni tarqatib, haydovchilarni chalg'itmasliklarini so'rab qolamiz.